Yoshlari intiluvchan, bilimga chanqoq, ishtiyoqmand. Ularda tashabbus, yangi g'oyalar, maqsad katta. Yangi O'zbekistonning istiqbolli yo'lini belgilovchilar ham shu yigit-qizlardir. Yangi O'zbekiston sari. Mazkur shior bilan 1000 nafardan ortiq yoshlarni jamlagan festival yana qanday tashabbuslarning boshlanish nuqtasi? Bu kabi xayrli amallarga hozirgi lavhamizda yanada aniqlik kiritib olamiz. Davlatimiz rahbari asos solgan yoshlar bilan ishlashga oid yangi model bu gal poytaxtimizning Istiqlol ko'chasidagi katta xiyobonda ming-minglab yoshlarni bir nuqtada yangi O'zbekiston sari g'oyasi atrofida birlashtira oldi. Respublika ishchi guruhi bu galgi yoshlar festivalini 5 ta muhim tashabbus bekatlari shaklida tashkil qilgani navqiron avlodni madaniyat, san'at, jismoniy tarbiya va sportga keng jalb etish, ularda axborot texnologiyalaridan foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish, yoshlar o'rtasida kitobxonlikni targ'ib qilish borasidagi yana bir muhim qadam bo'ldi. Madaniyat va san'at bekati yoshlarning musiqa, rassomlik, adabiyot, teatr va san'atning boshqa turlariga qiziqishlarini oshirish, iste'dodini yuzaga chiqarish borasidagi birinchi tashabbus mazmun mohiyatini o'zida mujassam etgan. Yangi yulduzlar konsert dasturi poytaxtimizdagi yosh san'atkorlar, iqtidorli o'g'il-qizlar uchun katta sahna vazifasini ham o'tadi. Musiqa, cholg'u asboblari ko'rgazmalari esa bu borada yana bir mahorat maktabi bo'ldi. Dilbar kuy-qo'shiqlar, yoshlik navolari raqslarga ulanib ketdi. Mahoratli mo'yqalam ustalari va yosh rassomlarni birlashtirgan mana bu pavilyonda shu kuni chizilgan yangi va xilma-xil suratlarda beg'ubor bolalik, katta orzu-maqsadlar va albatta yoshlik dunyosi turfa ranglarda jilva sochdi. Natyurmortlarda esa qishni yenggan ko'klam qudrati jozibasiga guvoh bo'lish mumkin. Shu yerning o'zida rassomlikka qiziqqan o'g'il-qizlar uchun mahorat darslari ham bo'lib o'tdi. Ularga qalam tutishdan to'g'boyoq ishlatishgacha bo'lgan jarayon o'rgatildi. Salomatlik bekati yoshlarni jismoniy chiniqtirish, ularning sport sohasida qobiliyatini namoyon qilishlari uchun zarur sharoitlar yaratish borasidagi ezgu tashabbus va intilishlarni o'zida mujassam etdi. 20 ga yaqin sport turlari bo'yicha poytaxtlik yosh sportchilar namoyishlari har jihatdan sog'lom avlodni voyaga yetkazish maqsadi medallar shodasiga erishishdan ham yuksakroq manzil ekanining yana bir amaliy ifodasi bo'ldi. Xiyobon markazidagi ring va uning atrofidagi tatamilar anchayin gavjum bo'ldi. O'zbek boks maktabi davomchilari, karate, o'zbek jang san'ati ustalari, nafosat va go'zallik sporti badiiy gimnastika mashg'ulotlari, arm wrestling musobaqalari shu kuni yoshlarga olam-olam zavq bag'ishlay oldi. Badminton, stol tennisi, shaxmat musobaqalarida g'alabaga erishgan o'g'il-qizlarning mahorat mashg'ulotlari, ular erishgan medallar shodasi-yu kuboklar namoyishi esa sportsevar yoshlarni bir tomondan katta-katta marralarga undagan bo'lsa, ikkinchi tomondan yana bir mahorat maktabi bo'ldi. Shu kuni sport musobaqalari, qudratli harbiy texnikalar paradi, alpqomat harbiylarimizning jangovar chiqishlari, ularning kuch sinashish musobaqalari, ko'kda parvoz qilayotgan mana bu qushlar kabi katta maqsadlar parvoziga shaylangan yigit-qizlar uchun harbiy vatanparvarlik darsi bo'ldi. Axborot texnologiyalari bekatida yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanishni tashkil etishga qaratilgan rang-barang loyihalar, ayniqsa yoshlar ijod saroyida o'tkazilgan kibersport musobaqalari ham yoshlar orasida katta auditoriya to'pladi. Kitobxonlik bekatida esa yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ular o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish bo'yicha Javondagi javohirlar sanalmish kitoblar ko'rgazmasi va aksiyasi tashkil etildi. Kutubxonalar, axborot resurs markazlari, nashriyotlarning endi tandirdan uzilgan nondek eng so'nggi kitoblar taqdimotlari atrofdagi gavjum qaynoq muhit esa bir haqiqatdan darak berdi. Davlatimiz rahbarining kitobxonlik muhitini kengaytirish borasidagi sa'y-harakatlari bilan nihoyat xalqimiz kitobga qaytmoqda. Mutolaa madaniyati hayotimizdan mustahkam joy olmoqda. Aslida ham kitobxonlik hamisha insonning didini charxlaydi, tafakkurini o'tkir qiladi, tasavvurni kengaytiradi. Qisqa aytsak, mutolaa insonni go'zallashtiradi, kamolga yetkazadi. Bizning eng oliy maqsadimiz ilm va ma'rifatdir. Bunga yetuvchi eng qisqa yo'l esa kitobxonlikdir.
Prezidentimiz ilgari surgan 5 ta muhim tashabbus doirasida o'tkazilgan rahbarlar va yoshlar uchrashuvlari esa mahorat saboqlariga ulanib ketdi. Yosh rahbar ayollar va IT industriyasida muvaffaqiyat formulasini yaratgan tadbirkorlarning seminarlarida talaba va o'quvchilarga bir haqiqat bot-bot eslatildi. Muvaffaqiyat kaliti o'z qo'lingizda turibdi. Davlatimiz yoshlarni har qachongidan ham faolroq qo'llab-quvvatlayotgani esa buning muhim asosidir. Shu kuni Yoshlar ijod saroyi va Alisher Navoiy nomidagi milliy kutubxona o'rtasidagi katta xiyobon mana shunday bir-biriga uyg'un mazmunan yaqin, maqsadan yakdil loyihalarga boy bo'ldi. Oqshom cho'ksa-da xiyobonlardan yoshlarning qadami uzilmadi. Yoshlik festivali katta konsert dasturiga ulanib ketdi.